Bizning vazifamiz zax shax ulashish. O'yinchoq, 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 hamisha kulib turar shu qo'g'irchoq. Man o'yladimki, sizni sakkizta qo'g'irchog'ingiz bor deb o'yladim. Keyingi nomerlarga kayfiyat bilan o'ynaymiz, xo'pmi? Ko'kka shabarmisan, suluv qizga qadarmisan, qani o'yna, sen zo'rmisan, shabisini ko'rsat qarg'a. Zax qilib ko'ringchi bir. Mana bunaqa harakat qilib. Shunaqami? Shunaqa talant yo'q hali. Yuzlari gul lolam, o'ylaydi faqat mani mehribonim onam. Sizga tarbiya bergan ota onangizga rahmat, ajoyib ijro. Kattasi Bolajon shou dasturiga, bu kichkinalari bizga. Judayam zo'r raqsga tushdinglar. Mana shu sizlarga baho. Har yakshanba soat 19:00 da Bolajon telekanalida Bolajon shou dasturida kuzatib boring.